Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan dolzarb mavzulardan biri bolalarda eng ko'p uchrovchi kasalliklardan ortiqcha harakatlar, ya'ni nerv tiklari haqida gaplashamiz. Nerv tiklari nima? Nerv tiklari bu doimiy ravishda yuzaga keladigan, ixtiyorsiz hamda tez-tez qaytalanuvchi mushak qisqarishlar. Ular qanday namoyon bo'lishi mumkin? Bular masalan ko'zni tez-tez ochib yumish, qoshni uchirish, burunni tortish, labni cho'chchaytirish hamda yelkasini uchirish kabi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Bu kasallik asosan 4 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida uchraydi. O'g'il bolalar orasida qizlarga nisbatan 3 marta ko'p uchraydi. Xo'p, nerv tiklarining asosiy sabablari nima? Birinchidan bu genetik yoki nasliy omillar. Ya'ni o'sha ota-onasida yoki qarindoshlarida kimdadir nerv tiklari yoki ortiqcha harakatlar mavjud bo'lsa, bolalarda ham uchrash ehtimolligi yuqori bo'ladi. Bundan tashqari, o'sha homiladorlik davrida o'tkazilgan turli xil salbiy omillar, ya'ni homiladorlik davrining og'ir o'tishi, turli xil stresslar o'tkazishi, homiladorlik davrida travmalar yoki infeksion kasalliklar, gripp yoki qizilcha kasalligini o'tkazishi nerv tiklarining rivojlanishi uchun sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, tug'ruq davrining og'ir o'tishi, ya'ni o'sha bolaning gipoksiya yoki boshga qon quyilishlar bilan tug'ilishi ham nerv tiklarining rivojlanishi uchun sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, yana asosiy sabablarni sanab o'tadigan bo'lsak, oilaviy noqulay yoki yomon psixologik muhit. Ya'ni har kuni uyda janjallar, urush yoki stresslar, oilaviy ajrashishlar, bolani xuda-behudaga urishish yoki baqirishlar, bolani bir necha marta kuchli qo'rqishlari ham nerv tiklarini rivojlanishi yoki avjlanib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Yana shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, hozirgi kunda nerv tiklarini keskin ko'payib ketishiga asosiy sabablardan biri bu telefon yoki televizorni ko'p tomosha qilish ham nerv tiklarini zo'rayishiga yoki ko'payishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz yuqorida sanab o'tgan sabablardan kelib chiqib, agar bolangizda yuqorida sanab o'tilgan belgilar mavjud bo'lsa yoki endi paydo bo'layotgan bo'lsa, albatta erta davrlarda nevropatolog shifokoriga, bolalar nevropatologiga murojaat qilishingizni tavsiya qilamiz, chunki erta davrlarda boshlangan davo nerv tiklarini samarali hamda to'liq davolashga yordam beradi. Davolash chora-tadbirlari nevropsixolog yoki psixolog bilan birgalikda olib borilsa, davo samarasi yana ham yuqori bo'ladi. Chunki nerv tiklarini rivojlanishida psixologik omillar, ya'ni o'sha doimiy surunkali stress omillari katta ahamiyatga ega. Shuning uchun ham davolash bir necha bosqichda olib boriladi. Ya'ni birinchi navbatda o'sha stress yoki noqulay psixologik muhitni yaxshilashga qaratish kerak. Ya'ni oiladagi janjallar yoki kelishmovchiliklarni kamaytirish yoki yo'qotishga harakat qilish kerak. Bolaga bo'ladigan munosabatni tubdan o'zgartirish, ya'ni bolani xuda-behudaga urishmaslik, unga nisbatan to'g'ri munosabatda bo'lish kerak bo'ladi. Yana o'sha bolaga telefon yoki televizordan ko'p foydalanmaslikni talab qilishimiz kerak yoki bolani qo'liga o'sha telefon yoki turli xil o'sha planshet deymizmi, vositalarni bermasligimiz kerak. Chunki yuqorida aytganimizdek, bu nerv tiklarini avjlanishiga yoki kuchayishiga sabab bo'ladi. Nevropatolog shifokorlar beradigan dori vositalar esa bosh miyani faoliyatini yaxshilaydigan, bosh miya qo'zg'aluvchanligini pasaytiradigan dori vositalar bu nerv tiklarini to'xtatishga yoki kamaytirishga yordam beradi. Shuning uchun nerv tiklari yoki o'sha bolangizda ortiqcha harakatlarni sezsangiz, hech qachon befarq bo'lmang, chunki erta boshlangan davo albatta samarali hamda to'liq tuzalishga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.